Saturni birinchi jangidan keyin Umra safariga onamni jo'nataman deb niyat qilgandi. Assalomu alaykum. Bugun biz Qarshi shahri, Gulbozor 12 mi, shunaqa joydamiz. Qarshiliklar bitta layk bosib qo'yamiz. Ikkinchi jangini yutib kelgandan keyin otasiga Spark dedi. Ana o'shanda aytganim, ikkinchi jangingizni yutib kelsangiz, ayangiz bilan dadangizga bizga официальный Saudiya Arabistoniga yo'llanma, muborak safarga deb niyat qilgandi. Mana bugun ota-onalariga tabriklagani keldik. Aka, rahmat. Hammangizga shukur, akajon. Xudo xohlasa, mana sertifikatda yozilgan, mana ismlari, onajon ismlari. Keyingi safar yutsangiz, o'zingizni ham jo'natamiz. Xudo xohlasa, inshaalloh. Aka, juda xursandman. Xursandchiligimni shunchaki so'z bilan ta'riflab bera olmayman. Men o'ylamagan narsalar bo'lib ketyapti. Hammasi uchun alhamdulillah, Allohimga behisob shukrlar bo'lsin. Shunchaki tilim aylanmayapti. Ichkariga kiramiz.